Assalomu alaykum. Paxta jamoati Ustakaron mahallasida Umarbay murabba sotyapti do'stlar. Mana oldin ham akib sotgan edik-ku. Mana bu eng oxirgi modellarida bu. Ha, ochna? Eng oxirgi modellar, ha? Nechi nima batareykasi nechtalik buni? Nechi nima? 6 akkumulyator. 6 ta akkumulyator. 86 ampere. Ha. 96 sem bor. 96 sem bor. Bu eng oxirgilarida bu. Ha, oxirgi. Mana hozir kelib tushgan. Nechta kelib tushdi hozir? Hozir 10 ta bor. 10 ta bor. Bir ikkita sabrat bo'lgan, mana yana sabrat bo'lyapti. Buni yaqindan olsak, buni hozir bu polностью hali tuzilib bo'lgan yo'q. Kalti qani buni? Javob. Buni nima qilamiz? Akkumulyator bilan yo'q, ha? Mana. Bagaji boshqa yo'q. Kalt bu. Hozir Yinamarkada yo'q bunda kalt. Ha. Ko'rasizmi kalt? Bu ko'chada yursam, nega bitta Mercedesni emblmasini urib olsa? Ha. Mana hali polностью tuzilgan ham yo'q. Tursin. Oh, usta ildirmabmiz. Tushib ketdi ishdan. Akkumulyatori hali ochilgan. Pachka. Ochilgan yo'q, o'zini. Hali, ha, o'zi bilan kelgan. Bu yerda hammasi pachka o'zi bilan keladi. Bunda nima yo'q. Boshqa yerlarda eshityapmiz, 1.5 yiska o'rlashtirib beryapti. Oluvdorlar kelib shuni jalb qilyapti. Endi kimdan olganini qo'yib yotmaymiz-ku. Mana hammasi shunday kilta. Hammasi mana. 1 oy vazvrati ham bor. 1 oy garantiya. Ha. Yana bittasini aytib o'tsak, buni 4 ta amortizator bor. Bu jukka juda ham mos-da bu. 8 kiloni ko'taradi. Ha, buni 4 ta boltligi ham bor, 5 ta boltligi ham bor, ha? Ramasi juda baquvvati bor. Narxini, telefon nomerlarini ham hammasini qo'yamiz. Telefon qilib bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Orqa tarafdan olsak ham hali polностью sabrat bo'lgan yo'q. Bu yerda birizgabeklari bo'ladi. Mana loy chachiratganda hamma yerda loy qilmaydi-da. Endi buni ikir-chikirgacha video qilsak, video cho'zilib ketadi. Bu yerda internet ham hech problema. Ular juda zo'r kiygan. Sekin ko'ziplari. Xeyli tuzilgani bor, hozir buni yaqindan olamiz. Bu yerda ham bitta bor. Ekranga telefon nomer chiqadi. Bemalol telefon qilib savdolashsangiz bo'ladi. Garantiyasi bor 1 oy akkumulyatorga. 100 kilojik deb ortib ketaverasiz buni. Sidinani ostiga o'zi. Ikkita ko'zibda bunday qilganda. Bu ham olinadi, bundan bu ham отдельный joy bo'ladi. Baquvvatlari bor. Bitta risarligi ham bor, ikkita risar, zapas baloni ham bor. Birgabiklari qo'yilgan. Chetki. Juda zo'r. Kelib savdo qilib olaverasiz. Mana shit ham bor. Shit отдельно sotiladi, Umar? Shit отдельно sotiladi. Shit donasi necha so'm? Ha, 700 so'mdan tortib 500 so'm. Ha. Buni ham turi bilan plastmassa. Yo temirlik. Buni bu yerda ham bor. Bular bitta risarligi bor. Oh. Ha. Ochish kerak edi buni. Bular 5 ta akkumulyatorga? 6 ta. 6 ta. Ha, 6 ta bu. 96 bilan? Narxini telefon qilib sizdan so'raydi, to'g'rimi? Har xilda hozir yangi kelib tushdi, narxini hozir falon so'm desam, ya nima deydi? Videoda buncha so'm deyilgan edi desa, keyin bo'lmay qolaman. Akkumulyatorlar pachka hammasi. Garantiyasi bor akkumulyator. 96lik, 86liklar mana tuzilyapti. Bittasi tuzilgan. Mana. Libera qochib tur, buni ham bir video qilib berayin. Shuni ochib. Ochildimi? Bular tayyor. Hozir tuzildi. Bu 4ta pressari bor buni. Ham пружина, ham amortizator, jukka juda ham mos bu. Profillari ham baquvvat. Oldingilarga qaraganda ancha baquvvat. Bular ikkita ko'zi bor, отдельно. Jukka juda ham mos. Changchunglarning bayroqlari bilan. Skor, signal, поворотник hammasi qo'yiladi. Mana ramalar baquvvat. Altdan keyin nasib bo'lsa qolganini ham tuzib qo'yaman. Ustalar gazidan. Boshini telefon nomerini ayting. 889 Plus 992 dan keyin 889 96 96 00 00 22. 22. WhatsApp hammasi bor. WhatsApp, Telegram hammasi bor. Bemalol murojaat qilaverasiz. Bular hali pachka hali ulangan yo'q akkumulyator. Ulangan yo'q. Shunday turib. Hozir yarim soatda bular tuzilib bo'ladi. Bugun kechgacha qolgani ham tuzilib bo'ladi. Nasib, ha. Tuzilib bo'ladi. Bemalol WhatsAppdan murojaat qilsangiz. Kreditdan bor, yana bitta narsa aytib qo'yayin, ha. Kreditdan bor. 10% ga ulanganmiz. Uni olib qo'yganmiz. Ha, 10%. Misol 10 передоплата qilish kerak. 10 mingga bir oyga ustiga to'laydigan puli 100 somon to'lar. Ha, 10 ming somonlik narxda bo'lsa, ustiga bir oyga 100 somon to'lar. Ha. Juda ham bu. Bizlar chiqarib olaveramiz. Shunday. Arzon. Ha, приблизительно narxi qancha buni shu aytib o'tsak? Hozir 14 arzon bo'ladi. 14 dan 14 dan balandroq, pastroq savdo bo'ladi yana. Ana shunday arzon bo'ladi. Bo'ldi.